Endi Ö harfi ailesini ziyorat qilamdiq. Baş Ö, yalğız Ö, ayaq Ö, oğlanmı Ö. Haqbaq ördek selip ötük çişti suğa, ötkini ip qaçtı axsaq boğa. Daraxt buva, sizni kesib döşü yasayman. Yo'q, yo'q, o'g'lim. Men kesilsam qandoq yashayman? Tügü aka, negi mangdın? Tekli makonga, Oynaydigan oyun barmı qumning ostida? ko'zing echib mingin maga, ey kichik bola. Bularning izlarini ko'zday sağa. Qari örük pişti, beşim qaçtı, açıqım kelip yığıldım onu. T'ga Ö'ni qo'ysa T bo'ladi. T, Ö, T. B'ga Ö'ni qo'ysa B bo'ladi. B, Ö, B. S'ga Ö'ni qo'ysa S bo'ladi. S, Ö, S. T, Ö, T, T, T. S, Ö, S, S, söz. Ötke N'ni qo'ysa o'tna bo'ladi. Öt, öt. Ne, ana. O'tna. B'ga R'ni qo'ysa bo'ra bo'ladi. B, Ö, B. R, A, R. Bo'ra. Yezada Shaharda o'qiydigan bir qiz ta'til kunlarini yezdagi bovisining uyida o'tkazibdi. Ma, ödek, sudun çık, sonu bulguma. Vak vak, vayca, ötkütaz. Men bilen nemi çatıkın, vak vak. Ma, menin içidiğin suyumunu bulgudun. Meni tırlamay çapsan sudun çık. Sakal valak tekkü, sen begi ülüse şundak mı ballarım? Bova, nima yapatsan? Qo'lingdagi nima u? Yurtimizning esil mevasi qari o'rik. Alay qizim yigit. Bek tamlikan bova. Shunda qizim. Tamlik bo'qli qolmasdan yana nurg'un kasallarga shifo bo'ladi. Men chiqib sana o'shkidan birini so'yib kavob qilib beray. Etkingni ekib beray bova. Eski kavob yeydigan bo'ldik. Bova, Ne bo'lding qizim? qarab yiqni, ko'zimga bir narsa kirib ketdi. Qo'lingni tusha qizim, men qarab boqay. Ko'nlarda ko'zing og'risa qo'lingni tat, tishing og'risa tilingni tat deydigan gap bor. Ko'zingni o'g'limig'in birdamdan keyin yaxshi bo'lib ketsa. Ma'qul bova. Qizim, ta'til kunlaringni yezda o'tkazganligingdan rozi bo'lding. Rozi bo'ldim. Men har ta'tilda yezga kelib, yezining saf havosidan nafaslanaman. Shunda qil qizim, saf havo tangi davo. Shunday qilib, uning ta'til kunlari nihoyat ma'nili